Ну, ойын ақыдан ма, 2 ашқы еуқаттык. Ойынды 15-20 минут тен күрашлы асты өттейу. Кейін біз ташабызға еге болдык. Ойша, ойынды ақыры кетші. Ала бөчін егітлі күрашты. Бөчін бұлаға, албатты мұна дарчылы білдірамыз, лекен ғала бөге еріш алмадык. Ну, бүнге бір неше сабаблары бар. Біріншіден, біз ойша яраткен вазиятларымызда, яке стандарт вазиятлардан оның бұл файдалана алмадык. Bu birinchi, ikkinchidan men o'ylaymanki, aytib o'tishim kerak buni baribir so'raysizlar, bugungi o'sha hakamliklardan qoniqmadik. Asosan ikkita vaziyatda. Bu o'sha Markoniga jarohat yetkazganda, menimcha juda ham qattiq qo'pollik edi, bu qizil kartochka bo'lish kerak edi. И o'sha ko'p bahslarga bu bahsli vaziyat bo'lgan, o'sha 11 metrlik jarima to'pdi. O'sha uchun men o'ylaymanki, biz VAR'da olib keldik-ku, lekin VAR bizani darajamizni o'stirib qo'ymasa kerak, menimcha. Bu mening fikrim. Chunki asosiy qarorni o'sha inson faktor hal qiladi. Afsalni mana berildimi? Protest. Sudiya. Endi protest ishtimani o'zgartirmaydi natijani. Chunki bundan biz bir necha marta jabr ko'ryapmiz. O'zlaringdan bo'lsa, Olimpik bilan kirgan chiziqdan o'tgan to'pimizni ham hisoblamadi. O'sha vaziyatda ham bizga yaxshi ko'rinmadi deyishdi. Keyin Nabohir bilan ham o'sha gol o'tkazgan vaziyatimizda qo'pollik bo'libdi. Bu bahona emas, lekin men shuning uchun aytmoqchi bo'lganim, VAR bizni darajamizni ko'tarmasa kerak deb o'ylayman. Bu mening fikrim. Legionerlardan ko'ngil to'ldimi? Nu yo'q, biz legionerlarni nima uchun taklif qilganmiz? Raqobat uchun. Chunki bizning asosiy tarkibimiz bor, jamoamiz o'yinchilari bor, ular o'shalarga raqobat ko'rsatish kerak. O'sha uchun tayyor bo'lmasa, ular faqat zaxirada qolishi mumkin. O'sha uchun biz ularni taklif qilganmiz.